Hammaga assalomu alaykum. Mana bugun 3-may, bizning 4-chi ish kunimiz. Nasib qilsa hozir mana soat 8:00 chiqqandik, hozir zakaz berishdi. Yaqin joyga 2 soat uchun. Mana mashinani qizdiryapmiz. Hozir yo'lga chiqamiz. Hali yana video qilamiz. Hammaga yana bir bor xayrli kun. Mana biz bugun men gruzchik bilan ishga chiqqanman. Ikki kishimiz bugun. Hozirgacha ikkita zakaz qildik. Bittasi 4,5 ming rubl qo'limizga naqd berdi. Aslida zakazning narxi esa 3,890 rubl edi. Ikkinchi zakazimiz 2,490 rubl edi. U kishilar oxirgi zakazimizda bitta gruzchik so'ragan ekan. Biz ikkita gruzchik bo'ldik-da tezlashtirdik-ku, lekin o'sha summani oldik. O'sha summaga ham yopdik ham. Hammasi yaxshi, hammasi joy-joyida. Xudo xolasa yana zakaz kutyapmiz. Bugun havo nimagadir juda xunuk, qor, yomg'ir. Juda yoqimsiz havo. Kimlardir mana shu Peterda yurgan bo'lsa, ancha yildan beri biradiki, shu Peter havosi shunaqaki, juda tez o'zgaruvchan. Bu 3 kun issiq, 4 kun sovuq shunaqa havo bo'ladi bu yerda. Nailoch chidaymiz. Davom etamiz. Yaxshilar, mana biz 3-chi zakazimizni ham bajarib bo'ldik. Bu zakazimizning davomiyligi 3 soat edi, ya'ni soat 3 dan 6 gacha edi. Narxi esa 4,990 rubl edi. Bu zakazimizni bajarish jarayonida yarim soat vaqtimiz ortib qoldi. Bu vaqtda klient so'radiki, yaqin 1 kilometr masofa ichida bir domga yana ozroq divanning razbirat qilingani bor ekan, o'shani berib yuboringlar shu vaqt ichida dedi-da, summani to'liqligicha berib, yana ustiga 300 rubl dopolnitelni pul qo'shib berdi, lekin yana vaqti bor edi. Shunday ekan, hozircha yana zakaz kutmoqdamiz. Azizlar, mana bugungi smenamiz ham tugadi. Soatimiz 10 bo'lib qoldi, lekin bizning smenamiz 9 da tugagan edi. Shu paytgacha 4 ta zakaz urdik bugunning hisobida. Umumiy qiymati bu, deylik, taxminan 12 ming rubllar zakaz qildik bugunning hisobida. Hisobidan 60% kompaniyaga, 40% bizga ajratamiz. O'sha ham qolgan summa bizniki bo'ldi deylik.